Эфирда Азатлык радиосу, ассаламу алейкум. Toshkentda soat kechki 7, bugun seshanba 17-iyun. Pragadagi studiyada Zamira Shukur va Barno Anvar. Bugungi dasturimizda. Popdagi qum karyerida ikki kollej talabasini tuproq bosib nobud bo'ldi. Abu Sahi transport shirkati Xitoydan olib kelayotgan yuklar karvoni O'zbek-Qirg'iz chegarasida to'xtab qolmoqda. Davlat bojxona qo'mitasining ikki yirik amaldori korrupsiyada ayblanib hibsga olindi. Muhojir fojiasi. Moskvadan yana bir o'zbekning jasadi vataniga yuborildi. Rossiyaning Sport 1 telekanali UzHD telekanalini ruxsatsiz jahon chempionat o'yinlarini translyatsiya qilayotganlikda ayblamoqda. У нас есть информация о таких фактах. Pokiston armiyasi Shimoliy Vaziristonda O'zbekiston Islomiy harakatining 105 jangarisi o'ldirilganini iddao qildi. Ozodlik to'lqinlarida qoling. Bu va boshqa lavhalar bilan bevosita tanishishdan avval navbatni kunning muhim yangiliklariga beraman. Mikrofon oldida hamkasbim Barno Anvar, marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. O'zbekiston Davlat bojxona qo'mitasining nufuzli ikki amaldori hibsga olindi. Ozodlikning bir-biridan mustaqil ikki manbasi taqdim qilgan bu xabarni tasdiqlagan bojxona xodimi hibsga olinganlarning shaxsiga oid ma'lumotlarni bermadi. Ammo norasmiy xabarlarga ko'ra, gap bojxona qo'mitasining kontrabandaga qarshi kurash bosh boshqarmasi boshlig'i Aziz Hasanov va uning o'rinbosari Aziz Abdurahmonovlar haqida ketmoqda. O'zmetronom nashrining xabar qilishicha, yuqori lavozimli ikki rahbarni ortiqcha shovqin-suronsiz qo'lga olish uchun maxsus operatsiya Sirdaryo viloyatida o'tkazilgan. Ozodlik manbalariga ko'ra, azizlardan birining O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmatidagi nufuzli shaxslarga aloqadorlik joyi bor. O'zbekiston Davlat bojxona qo'mitasi kontrabandaga qarshi kurash boshqarmasi boshlig'i Aziz Hasanov va uning o'rinbosari Aziz Abdurahmonov aynan qachon hibsga olinganiga oid ma'lumotlar hozircha noaniq qolmoqda. Abu Sahi shirkatining Xitoydan O'zbekistonga yuk tashiydigan kargolari karvoni Qirg'iziston bilan chegara yopib qo'yilgani bois vaqtincha to'xtab qoldi. Bu haqda ma'lumot bergan shirkat rasmiysi oyning oxiriga qadar chegara ochilishi va yuklar karvoni qatnovi yana yo'lga qo'yilishi kutilayotganini aytdi. Ozodlikka ma'lum bo'lishicha, Abu Sahi logistika shirkatining faqatgina Xitoydan quruqlik orqali keladigan yuk mashinalari qatnovi to'xtagan. Shirkatning Toshkentdagi idorasi aviatashuvlar bo'limi vakili bu vaziyatning samolyotlar orqali tashiladigan tovarlar yetkazilishiga ta'siri yo'qligini aytmoqda. Abu Sahi O'zbekistondagi logistika va transport xizmatlarini ko'rsatadigan eng yirik shirkat hisoblanadi. Bu shirkatning O'zbekiston prezidentining kenja qizi Lola Karimova va uning turmush o'rtog'i Timur Tullayev tomonidan nazorat qilinishiga oid iddaolar bor. Eshitganingiz har ikki xabar tafsilotlari dastur davomida to'liqroq. Qirg'iziston matbuoti O'zbekiston O'shka gaz ta'minotini qayta tiklash evaziga Qirg'izistondan So'x anklaviga yo'lak ochib berish va Norin gaz kaskadlari qurilishini to'xtatib turishni talab qilmoqda deb xabar tarqatdi. Bu xabar Qirg'iziston hukumatidagi ismi sir tutilayotgan ishonchli manbaga ishorat bergan holda tarqatildi. O'zbekiston O'shka gaz berishni to'xtatganiga bugun 62 kun bo'ldi. Gaz ta'minotini tiklash borasidagi muzokaralar urinishi Bishkek rasmiylari ta'biricha Toshkent tomonidan e'tiborsiz qoldirilmoqda. Pokiston harbiylari so'nggi kunlardagi hujumlar natijasida jami 187 nafar jangari o'ldirilgani, bulardan 105 nafari O'zbekiston Islomiy harakatining a'zolari ekanini ma'lum qilmoqda. Pokiston harbiy uchoqlari Shimoliy Vaziriston mintaqasida O'zbekiston Islomiy harakatiga tegishli ko'rilgan manzillarni bir necha kundan buyon havodan o'qqa tutmoqda. AQShning Afg'onistondagi amaliyotlarga boshchilik qilayotgan qo'mondoni general Joseph Danford, Amerika harbiylari Afg'oniston va Pokiston chegarasidagi nazoratni kuchaytirgani va jangarilarning chegarani kesib o'tishiga oid holatlar ham kuzatilmayotganini aytmoqda. Ozodlikda xabarlar bilan tanishyapsiz. Iroq bosh vaziri Nuri al-Maliki mintaqadagi shiya jangarilarni sunniy jangarilarga qarshi armiya safida kurashishga chorladi. Bag'dodda ko'ngillilar yig'ilayotgan markazlarda hozirdanoq askarlikka yozilishga shay turgan shiya yigitlari soni ortmoqda. Ayni paytda mamlakat shimolidagi Samara shahrida hukumat askarlari safida shiya jangarilari ham kurashayotgani haqida norasmiy ma'lumotlar bor. 17-iyun kungi xabarlarga ko'ra, Bag'dod tomon harakatlanayotgan Iroq va Shom Islom davlati jangarilari poytaxtdan 60
60 kilometr narida bo'lgan Baquba shahrining yarmini egallab olgan. Ayni paytda Bag'doddan 420 kilometr shimoli-g'arbda joylashgan Talafar shahrining kattagina qismini ham jangarilar nazorat qilayotgani aytilmoqda. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, so'nggi kecha kunduzdagi jang harakatlarida aholi vakillari va harbiylardan yana o'nlab jon boy berilgan. Iroq va Shom Islom davlati jangarilari hozir Iroqdagi ikkinchi yirik shahar Mosul va Bag'dod shimolidagi Tikrit shahrini o'z nazoratida ushlab turibdi. Ayni paytda AQSh prezidenti Barak Obama AQShning Iroqdagi elchixonasi himoyasi uchun 275 nafar harbiyni Iroqqa yuborish niyatini ma'lum qildi. Qo'shma Shtatlar prezidenti Barak Obama amerikalik xodimlar va AQShning Bag'doddagi elchixonasi xavfsizligini ta'minlash uchun Iroqqa qo'shin yuborish haqidagi xabarnomani Kongressga yo'llaganini aytdi. Bu qadam Iroq va Shom Islom davlati guruhi jangarilari Iroq shimolidagi katta hududni egallab olgani va Bag'dod tomon harakatlanayotganidan so'ng amalga oshirilmoqda. Turkiyada Jumhuriyat Xalq partiyasi va Milliy harakat partiyasi shu yilning avgust oyiga mo'ljallangan prezidentlik saylovlariga yagona nomzod ko'rsatajagi haqida e'lon qildilar. Muxolifatdagi bu ikki yirik partiya 16 iyun kuni Islom hamkorligi tashkilotining sobiq rahbari Akmaliddin Ihson o'g'li saylovda ulardan nomzod bo'lish haqida kelishuvga erishganini bildirdi. Islom hamkorligi tashkiloti rahbari lavozimini o'tgan yilning dekabr oyida topshirgan Ihson o'g'li muxolifat partiyalari taklifini ehtirom va tashakkur bilan qarshiladi. Yaqinlashib kelayotgan prezidentlik saylovida amaldagi bosh vazir Rajab Toyyib Erdo'g'on ham ishtirok etishi kutilmoqda, biroq u bu haqdagi qarorini hali ochiqlagancha yo'q. Avgust oyida o'tkazilishi mo'ljallangan saylovlarda Turkiya fuqarolari ilk bor mamlakat prezidentini to'g'ridan-to'g'ri ovoz berish orqali saylaydilar. Ozodlik to'lqinlarida kunning muhim yangiliklari edi. O'zbekiston, Markaziy Osiyo va jahonda borayotgan eng so'nggi jarayonlarni ozodlikning 3w.ozodlik.org sahifasi, qolaversa mobil telefonlaringiz uchun maxsus moslashtirilgan 3w.ozodlik.mobi sahifalarida kuzating. Muloqotimiz bevosita O'zbekiston va o'zbekistonliklar hayoti bilan bog'liq yangilik tafsilotlari bilan davom etadi. 16 iyun kuni Namangan viloyatining Pop tumani Chorkesar qishlog'ida qum karyerida ikki nafar voyaga yetmagan kollej o'quvchisi tuproq bosib nobud bo'ldi. Xabarni ozodlikka yetkizgan chorkesarliklarga ko'ra, qum konida bolalar mehnatidan foydalanish odatiy holga aylangan. 16 iyun kuni Namangan viloyatining Pop tumani Chorkesar qishlog'ida 17 yashar ikkita voyaga yetmagan shaxs mahalliy buruchchatka ishlab chiqaradigan korxonaga qarashli konda tuproq tagida qoldi. Ozodlikka xabarni yetkazgan chorkesarlik fuqarolardan biri hodisa ertalabki soat 10:00 sodir bo'lganini ma'lum qildi. Qishlog'imizda ish yo'qligi uchun ko'p bolalar Toshga yoki Kunbayga ishga chiqishadi. Nomut bo'lgan shu ikki bola ham ish yo'qligi sababli karyerga ishga borishadi. Karyerda tuproq kovlash paytida tuproq bosib qoldi. Hozir Pop tuman markaziga ekspertizaga olib ketildi, deb yozdi ismini oshkor etmasligimizni so'ragan manba. Ozodlik aniqlashtirgan ma'lumotlarga ko'ra, o'lgan ikki nafar chorkesarlik 1996-yilda tug'ilgan Tursunqulov Humoyun va 1997-yilda tug'ilgan Rahmonov Akmaljonlardir. Ma'lum bo'lishicha, Rahmonov Akmaljon mahalliy yuridik kollej, Tursunqulov Humoyun esa Pop tuman maishiy xizmat kolleji o'quvchilari bo'lgan. Chorkesarliklarning aytishicha, yigitlar qurilish uchun zarur bo'lgan qum kovlashga ko'maklashgani borgan. Bu qumni ular o'z uylari qurilishiga ishlatgani va KamAZ avtomashinalar bilan qishloqqa tashigani ma'lum. Issiqdan saqlanish uchun ular karyerning kovlangan qismidagi do'nglik ostida quyoshdan saqlanish uchun kirib o'tirgan. Shu payt tuproq o'pirilib, o'z og'irligi bilan bolalarni bosib qolgan. Hodisa joyida Pop tuman prokuraturasi va ichki ishlar xodimlari tergov olib borgani aytilmoqda. Bittasini boshi yorilib ketgan va yana bittasining ichlari ezilgan deyishyapti, deb ma'lum qildi xabarchi. 17 iyun kuni soat 14:00 Rahmonov Akmaljon va Tursunqulov Humoyinlar mahalliy qabristonga dafn etildi. O'zbekistonda voyaga yetmagan bolalar 18-ga to'lmaganlarni turli xil joylarda ishlatish, nafaqat paxta dalalari, mana eshitganingiz kabi qum karyerlarida ishlatish odatiy holga aylangan. Hukumat buning uchun mas'uliyatni ota-onalar, qishloq xo'jaligidagi majburiy mehnat uchun esa fermerlarni ayblaydi. Aholi esa
aksar hollarda buning uchun yo'qchilik, iqtisodiy murakkabliklar, qishloq xo'jaligida esa aynan hokimiyat idoralari bosimi ostida bolalarning mehnatga majburan chiqarilayotganini aytadi. Bu demak jarayon bunday kompaniyalar xalqaro maydonda O'zbekiston hukumati shaniga bildirilayotgan jiddiy e'tirozlarga asos bo'lmoqda. Sizning atrofingizda ham 18 yoshga to'lmaganlarning majburiy mehnatga jalb etilayotgan hollari kuzatilayotgan bo'lsa, marhamat Ozodlikning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalariga yoxud WhatsAppdagi raqamlariga bu haqda xabar yo'llang. Ozodlik xabarlarini WhatsAppda o'qib boring. Kundalik yangiliklardan xabardor bo'ling. Ozodlikning WhatsAppdagi guruhdoshlar safiga qo'shiling. Eng muhim mavzularda fikrlaringizni bildiring. +420 724 971 539. Ozodlik WhatsAppda. Siz esa ozodlikdasiz. Smart telefoningizda WhatsApp bo'lsa, marhamat qilib Ozodlik guruhdoshlari safiga qo'shiling va o'z atrofingizda bo'layotgan yangiliklar, voqea, hodisalar haqida bir enlikkina bizga xabar yo'llang. Qolgan tafsilotlarni Ozodlik o'rganib, uni jamoatchilikka taqdim etadi. Muloqotimiz yana O'zbekiston hayoti yangiliklari bilan davom etadi. O'zbekistonlik savdogarlar mamlakatga tovarlarni import qilishda xizmatidan foydalanadigan Abu Sahi transport shirkati faoliyati to'xtab qolganidan shikoyat qilmoqdalar. Ozodlikning aniqlashicha, O'zbekistondagi eng yirik savdo markazi va tovarlar importi bilan shug'ullanadigan Abu Sahi shirkatining tovarlarni quruqlikdan konteynerlarda tashish operatsiyalari O'zbekiston-Qirg'iziston chegarasining yopilgani bois to'xtab qolgan. Shirkatning avia tashuvlari Ozodlik ma'lumotiga ko'ra to'xtagan emas. O'zbekistonlik tadbirkorlarning Ozodlikka aytishicha, Abu Sahi shirkati qariyb 3 haftadan beri konteynerlar orqali olib kelinadigan tovarlarni mijozlarga yetkazib bera olmayapti. Abu Sahi kargosi orqali Xitoydan tovarlar kelmayapti. Bizga bu haqda aniq javob berilmayapti. Shunga aniqlik kiritib bersangiz. Deyiladi Ozodlikka kelgan maktubda. Abu Sahi shirkatining Xitoydagi vakili Ozodlik bilan suhbatda haqiqatan bu mamlakatdan konteyner yuklarini O'zbekistonga olib o'tish vaqtincha to'xtatilganini tasdiqladi. O'zini tanishtirmagan suhbatdoshimiz kargo yuklari shu oyning oxirida O'zbekistondagi manzillariga yetkazilishi kutilmoqda deya ma'lum qildi. Shu oyning oxirigacha yetkaziladi, xudo xohlasa. Yuklar to'xtab qolganining sababi Qirg'iziston bilan chegara yopib qo'yilganidir. Bir oycha bo'lib qoldi bunga, lekin oyning oxirida chegara ochilib qoladi deb turibmiz. Dedi Abu Sahi shirkatining Xitoydagi vakili. Ozodlikka ma'lum bo'lishicha, Abu Sahi logistika shirkatining faqatgina Xitoydan quruqlik orqali keltiriladigan yuklari bilan bog'liq faoliyatigina to'xtab qolgan xolos. Shirkatning Toshkentdagi idorasi aviatashuvlar bo'limi vakili bu vaziyat samolyotlarda tashiladigan tovarlarning yetkazilishiga ta'sir qilgani yo'q deya ta'kidladi. Faqat Xitoydan keladigan konteynerlar to'xtab qolgan. Aviatashuvlar davom etmoqda. Tovar to'planishi bilan samolyotlar qatnab turibdi. Dedi Abu Sahi vakili. Abu Sahi O'zbekistonda logistika va transport xizmatlarini ko'rsatadigan eng yirik shirkat hisoblanadi. Toshkentda yirik savdo markazi bo'lgan bu kompaniya O'zbekiston prezidentining kenja qizi Lola Karimova va uning turmush o'rtog'i Timur Tillayev tomonidan nazorat qilinishiga oid iddaolar bor. Ozodlik to'lqinlarida siz O'zbekistondagi asosiy kargo shirkati hisoblanuvchi Abu Sahining O'zbekiston-Qirg'iziston chegarasi yopilgani bois quruqlik orqali olib kirayotgan yuklar karvonining to'xtab qolgani xabar qilinmoqda. Bu va boshqa yangiliklarga munosabat bildirmoqchi bo'lsangiz, ular tafsilotiga oydinlik kiritmoqchi bo'lsangiz, Ozodlikning Skype'dagi manzillari ham 24 soat davomida xizmatingizda. Erkin mikrofon, Ozod Skype, Ozodlikning Skype'dagi manzillari. Bog'laning, do'stlashing va so'nggi xabarlar, sensatsion yangiliklar, muhim voqealar rivojining shohidi bo'ling yoki Ozodlikni xabardor qiling. Eslab qoling, Ozod mikrofon, erkin mikrofon, Ozod ovoz, Ozodlik onlayn, demak, Ozodlikning Skype manzillari.
Ana shu manzillarga 24 soat davomida maktub yo'llashingiz, surat va videolar yuborishingiz, qolaversa qo'ng'iroq qilib bizga eng so'nggi yangiliklar haqida xabar berishingiz, Ozodlikning mobil muxbirlari safiga qo'shilishingiz mumkin. Muloqotimiz O'zbekistonda borayotgan keng ko'lamli korrupsiyaga qarshi kurash deb atalayotgan jarayonning navbatdagi qurbonlari yoki nishonlariga oid tafsilot bilan davom etadi. O'zbekiston Davlat Bojxona Qo'mitasining ikki nufuzli amaldori hibsga olindi. Ozodlikning bir-biridan mustaqil ikki manbasi taqdim qilgan bu xabarni bojxona xodimi ham bilvosita tasdiqladi. Gap bojxona qo'mitasining kontrabandaga qarshi kurash bosh boshqarmasi rahbari Aziz Hasanov va uning o'rinbosari Aziz Abdurahmonov haqida ketmoqda. O'zmetronom nashrining xabar qilishicha, yuqori lavozimli bu ikki Azizni ortiqcha shovqinsiz qo'lga olish uchun maxsus operatsiya Surxondaryo viloyatida o'tkazilgan. Ozodlik manbalariga ko'ra, azizlardan birining O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati yuqori amallarida ishlovchi shaxslarga yaqin qarindoshligi bor. O'zbekiston Davlat Bojxona Qo'mitasi kontrabandaga qarshi kurash bosh boshqarmasi boshlig'i Aziz Hasanov va uning o'rinbosari Aziz Abdurahmonov aynan qachon hibsga olingani noaniq qolmoqda. Ozodlikning bir-biridan mustaqil ikki manbasi shu oyning boshlarida yetkazgan bu xabarni Davlat Bojxona Qo'mitasi inkor qilib, kontrabandaga qarshi kurash boshqarmasi rahbarlari hozirda ta'tilda ekanini bildirdi. Ozodlik manbalari bergan bu xabarni endi O'zbekiston hokimiyati ichidagi hodisalardan yaxshi xabardor O'zmetronom nashri ham tasdiqladi. Internet nashri dushanba kuni e'lon qilgan ikki aziz bitta ish nomli maqolada aytilishicha, bosh boshqarma boshlig'i va uning o'rinbosarini qo'lga olish operatsiyasi ortiqcha shov-shuvning oldini olish maqsadida Surxondaryo viloyatida o'tkazilgan. Manbaning aytishicha, bunday ehtiyotkorlik ortiqcha bo'lmagan. Yuqori lavozimli bojxonachilarni hibsga olish operatsiyasi Toshkentda o'tkazilgan deydi. Ularning juda yuqori darajadagi shaxsiy aloqalarini ishga solishlari ehtimoli yuqori bo'lgan bo'lardi, deyiladi maqolada. Ayni paytda Surxondaryo viloyati bojxona boshqarmasining o'zini tanishtirmagan xodimi Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda ikki amaldor aynan Termiz shahrida qo'lga olinganini bilvosita tasdiqladi. Ha, ular shu yerda. Hibsga olingani haqida eshitdik, lekin bu haqda boshqa ma'lumot bera olmayman, dedi termizlik bojxonachi. Ozodlik manbalari hibsga olingani aytilayotgan bojxona mulozimlarining nufuzli shaxslarga aloqadorligi to'g'risida bir-biriga mutlaqo zid versiyalarni ilgari surmoqda. Bu iddaolardan biriga ko'ra, hibsga olish operatsiyasiga MXX Ichki xavfsizlik boshqarmasi boshlig'i Hayot Sharifxo'jayev boshchilik qilgan. Lekin Ozodlikning O'zbekiston huquq-tartibot idoralaridagi boshqa manbasiga ko'ra, qo'lga olingan bojxonachilardan birining O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmatidagi nufuzli amaldorlar aka-uka Hayot va Javdat Sharifxo'jayevlarga qarindoshchiligi bor. Bojxonaning kontrabandasi boshliqlari qo'lga olindi. Birdaniga boshlig'i bilan o'rinbosarlarini qamab qo'yishdi. Ikkalasining ismi Aziz. Bir vaqtning o'zida qamaldi. Qizig'i, ulardan biri MXXdagi eng buyuk odamlar, Javdat va Hayot Sharifxo'jayevlarning qarindoshi, deya iddao qiladi Ozodlik manbasi. Ozodlikning boshqa manbasi ham ilgari surgan bu iddaolarni rasmiy idoralardan tasdiqlatishning imkoni bo'lmadi. Shuningdek, Davlat Bojxona Qo'mitasi vakillari Ozodlikning so'roviga javoban ikki amaldor hibsga olinganiga doir iddaolarni qat'iy inkor qilib, ikkalasi ham hozirda ta'tilda ekanini ta'kidlashda davom etyapti. O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati o'ta yopiq idora bo'lgani bois, hibsga olingani aytilayotgan bojxona amaldorlarining biri Javdat yoki Hayot Sharifxo'jayevga qarindoshchilik bormi yo'qmi yoki aksincha ularni hibsga olishda MXX Ichki xavfsizlik boshqarmasi rahbari ishtirok etganiga doir iddaolarni tasdiqlatishning ham imkoni bo'lmadi. O'zmetronom xabarida ikki azizning familiyalari berilmagan, lekin Ozodlikning boshqa manbasiga ko'ra, gap aynan Davlat Bojxona Qo'mitasi kontrabandaga qarshi kurash bosh boshqarmasi rahbari Aziz Hasanov va uning o'rinbosari Aziz Abdurahmonovlar haqida ketmoqda. O'zbekiston hokimiyati yo'laklaridagi gap-so'zlardan yaxshi xabardor O'zmetronom nashrining yozishicha, kontrabandaga qarshi kurash ishlariga bosh-qosh bo'lish kerak bo'lgan bu ikki amaldor kontrabanda tovarlarining hech bir to'siqsiz mamlakatga olib kirilishiga homiylik qilgan. Ularning mamlakatdagi shaxsiy biznesi 20 million AQSh dollariga teng bo'lgan, deya yozadi O'zmetronom nashri.
Ozodlik to'lqinlarida siz eshitganingiz kabi, agar bu xabarlar o'z rasmiy tasdig'ini topsa, O'zbekistonda qo'ylarni asrash bo'rilarga topshirilgan ko'rinadi. O'zbekistonda korrupsiyaga qarshi kurash kampaniyasi ostida borayotgan jarayonlarga oid sizda qanday ma'lumot bor? Bu ma'lumotlarni Ozodlikning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalariga kirib, jamoatchilik bilan o'rtoqlashishni unutmang. Ozodlik eshitishlarini ushbu to'lqinlardan tashqari ozodlik.org va ozodlik mobi saytlarida, shuningdek, barcha o'zbek tilidagi ijtimoiy tarmoqlarda o'qing, tinglang, fikr bildiring. Odnoklassniki, Facebook, Twitter tarmoqlarida lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Bizni WhatsApp'da o'qing, guruhdoshlarimiz safiga qo'shiling. +420 724 971 539. Skype'da esa manzillarimiz o'sha, Ozod Skype, Ozod ovoz, Ozodlik onlayn. Muhimi unutmang, siz biz bilan birgasiz. Ozodlikdasiz. Muhimi unutmang, siz ozodlikdasiz. Ana shu imkondan foydalanib, ozod fikr bildiring, ozod xabar yo'llang. Agar istasangiz, sizning shaxsingiz, demak, albatta sir tutiladi. Muhimi siz yo'llayotgan axborot va uning haqiqiyligi. Demak, jamoatchilikka o'z atrofingizda bo'layotgan jarayonlar haqida xabar yo'llash imkonidan foydalaning. Agrobank farovonlik lotereyasini sotib olishga majburlanayotganidan shu bank xodimi ozodlikka arz qildi. O'zbekistondagi Agrobank aksiyadorlik tijorat bankining Andijon viloyatidagi filiallaridan biri xodimining ozodlikka xabar qilishicha, tiraji joriy yilning dekabrida o'tkaziladigan farovonlik pul buyum lotereyasi bankning o'z xodimlariga majburan sotilmoqda. Bankning Toshkentdagi bosh idorasi rasmiysi filial xodimining xabarini inkor etar ekan, lotereyani sotib olishga rahbariyat xodimlarni majburlamayotganini, xodimlar bankni qo'llab-quvvatlash maqsadida o'z xohishlari bilan ularni sotib olayotganini ta'kidlab aytdi. Andijondan kelgan xabar farovonlik lotereyasi bilan bog'liq birinchi shikoyat emas. Agrobank donasi 5000 so'mdan bo'lgan jami 50 milliard so'mlik lotereya chiqargan. Qimmatligidan hech kim olmasdan bank xodimlariga majburiy tartibda 500 minglik, 1 millionlik lotereyani o'tkazishyapti. O'zi oyligimiz arzimagan 300-400 ming so'm xolos. O'yin dekabrda bo'ladi. Ungacha 5 oy oylik olamizmi yoki lotereyami? Shunga ko'pchilikning boshi qotgan. Deyilgan ozodlikka WhatsApp orqali kelgan maktubda ozodlik xat muallifi bilan bog'landi. Ismini aytmasligimizni so'ragan yigit xatida keltirgan ma'lumotlarni yana bir bor aytib berdi. Agrobankning suhbatdoshimiz ishlaydigan filialining ozodlik murojaat qilgan rasmiysi savolga javob berishni istamadi. Bankning Vodiydagi yana bir filiali xodimasining aytishicha, lotereya na mijozlarga, na bank xodimlariga majburan sotilyapti. Yaxshi sotilyapti bizda. Odamlarga majburlab o'tkazgan yo'q. Sizlarda yo'qmi bunaqa gap? Yo'q, yo'q, bunaqa gap yo'q. Uning aytishicha, farovonlikka qiziqish bor. Chunki itoqlari 10 ta Captiva, 10 ta Malibu, 10 ta Cobalt, konditsionerlari bor, 5 tadan 2 xil 10 ta traktor bor. 21-22 dekabr kunlari o'ynaladi. Agrobankning Toshkentdagi bosh idorasining vakili ham lotereyaning bank xodimlariga majburan sotilayotgani to'g'risidagi iddaoni rad etdi. Shu bilan birga aynan mana bunday dedi. Majburlashayotgani yo'q, lekin tushuntirishyapti. Tushunib olyapmiz. Bitta biz emas, ko'chadan kirishib ham olishyapti. Biz bankimizni qo'llab-quvvatlash uchun olyapmiz. Turmush o'rtog'imga ham aytdim, yordam qiling dedim. O'g'limga ham aytdim. Oilamiz bilan 100 tadan ziyod oldik. Dedi Agrobankning Toshkentdagi bosh idorasi vakili. Aftidan lotereyani o'z xodimlariga ixtiyoriy majburiy sotish Agrobankning barcha filiallarida ham bir andozada emas. Bir joyda ixtiyoriy majburiy, boshqa joyda majburiy ixtiyoriyga o'xshaydi. Masalan, Toshkentdagi hamkorlarimizdan biri Agrobankning Toshkentdagi filiallardan biriga ataylab borib ko'rdi va majburlash yo'q ekan degan gapni topib keldi. Agrobankning rasmiy saytidagi ma'lumotlardan kelib chiqilsa, mazkur moliya muassasasining farovonlik lotereyasi bilan bog'liq tashvishi kichik emasga o'xshaydi.
muomalaga 10 million dona lotereya bileti chiqarilgan. Mamlakatning 30 million kishilik aholisiga 10 millionta bilet. Aynan shu lotereya bilan bog'liq mavzuni Ozodlik o'tgan oyda ham ko'targan edi. 2-may kuni tayyorlagan maqolada Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanlik hamda Buxoro viloyati Olot tumanlik ikki o'qituvchining o'zlariga va hamkasblariga oyliklarining bir qismi Agrobank lotereyalar hisobidan berilayotgani to'g'risida xabar berilgan edi. O'sha maqolada Agrobankning Toshkentdagi markaziy idorasi xodimlaridan birining ham vaziyat yuzasidan sharhi berilgan. Lotereya majburlab sotilishini keskin rad etar ekan, bank rasmiysi bunday degan. Ixtiyoriy bu, majburiy emas. Planni bajarish o'z yo'liga, lekin biz joylardagi bo'limlarimizga aytganmiz. Ishxonalarga berilayotgan bo'lsa tushuntir. Mana bunaqa yutuqlari bor deb aytganmiz. Lotereyalar taklif qilinyapti, olishga majburlayotganimiz yo'q hech kimni, degan edi Agrobank xodimi. Ozodlik to'lqinlarida siz O'zbekistondagi Agrobank aksiyadorlik tijorat banki butun aholisi 30 million bo'lgan O'zbekiston ahli uchun 10 million dona farovonlik lotereyasi chiqargan va aftidan ozodlikka yetib kelayotgan xabarlarga qaraganda bu lotereyalarni o'tkazishda jiddiy muammolarga uchramoqda. Bu muammolar sizning hayotingizga ham daxl qilayotgan bo'lsa, yana ozodlikka, ozodlik orqali jamoatchilikka ma'lumot yo'llash imkonidan foydalaning. Muloqotimiz endi Rossiya kengliklaridan soni oshib borayotgan o'zbekistonlik muhojir jasadlarining ko'payayotganiga oid navbatdagi xabar bilan davom etadi. Afsuski, ozodlik yillardan beri mana shu Rossiyada ishlayotgan millionlab o'zbek muhojirlari orasida turli sabablar bilan kuzatilayotgan o'lim holatlari haqida muntazam xabar berib yoritib kelmoqda va mana 17-iyun kuni Moskvadagi o'zbekistonlik muhojirlardan birining ma'lum qilishicha, bundan 2 hafta avval yana shunday fojia ro'y bergan. Yana bir oliy ma'lumotli o'zbekistonlik fizika o'qituvchisi 3 yildan beri Moskvada, demak, mantorlik qilib kelgan yana bir O'zbekiston fuqarosi Rossiyada jon bergan. Uning jasadini O'zbekistonga yuborish esa qolgan yaqinlari uchun jiddiy muammoga aylangan. O'zbekistonda u kollejda fizikadan dars berardi. O'zi fizika bo'yicha mutaxassis, institutni bitirgan oliy ma'lumotli Farg'ona viloyatida. Endi bolalari katta bo'lib qolgandan keyin, yetishmovchilik bo'lgandan keyin ayoli ham o'qituvchi edi. Maktabda dars berar edi, o'zi kollejda dars berar edi. Keyin hamma narsani tashlab, aka Moskvaga kelganiga 3 yil bo'ldi, birga ishlagan edik ozgina. Undan keyin u elektrik montyor bo'lib, nimaga posyolkaga bordi. O'sha posyolkada 2 yildan beri elektrik montyor bo'lib ishlar edi. Keyin o'g'lini ham chaqirdi, o'g'li o'sha posyolkada har xil ishlarni qilib yurar edi, endi ota bola bir joyda yashar edi. O'g'li ishga ketgan, u bola Qahorov Ikromjon degan yigit, bu yigit o'zi aslida. O'g'li ishdan kelib kecha dadasi xonasida o'tirgan joyda o'lib qoldi-da, endi joni uzilib, yuragi pirs bo'lib nima qildi. Qachon bo'ldi voqea? Bunga bir hozir 15 kuncha bo'ldi bunga. Keyin uni yana bir nimasi biz harakat qildik. Endi birdaniga jo'natish qiyin ekan. Nima qilsak 95 ming so'm biletda o'zi turadi dedi. Gruzga 200 gruz deylar ekan. Tanishlarimiz bor edi. Shular orqali telefon qilib, u yoqqa telefon qilib yordam so'rab, nima qildikda keyin 60 ming so'mga bilet olib jo'natib yubordik. Jasadni? Jasadni 60 mingga tushdi. Kim to'ladi endi bu pulni? Hamma o'zlaringizga kelgan muhojirlar? Yo'q, o'zini bir oylik turgan edi. 25 ming so'm, 25 ming rubl puli bor ekan. Keyin qolganini ishxonasi ham ozgina yordam berdi, bir 10 mingcha. Keyin qolganini o'g'li tanishlari orqali nima qildi, keyin biz ham kim qo'llab kelgancha qancha? Birov 500, birov 1000, birov 300 va birov 100 so'm ashaga qilib to'p nima qildikda xullas jo'natib yubordik. Necha yoshdagi kishi edi bu? Marhum. 65-yinchi yil. Yosh yigit. Hali kelin ko'rga yo'g'di, kuyov ko'rga yo'g'di, qudanda bo'lgan yo'g'di. 65-yinchi yil yigit. Nima bo'lib bo'lganini birov aniqladimi endi o'lim sababini? Yuragi pirs bo'ldi, yuragi ushlab mahbus degan gap bo'ldi. Endi morgga borganda tekshirgan ekan,
yuragidan degan endi o'tirgan joyda o'sha xonasida o'tirgan joyda o'lib qolibdida. Turpi qurib bunaqa voqea bo'lmaganmi? Yo'q, unaqa voqea bo'lmagan. Unaqa voqea bo'lmagan. Ko'payyaptimi shunaqa Rasuljon aka atrofingizda, yo'q kamayaptimi? Bunaqa mana shu har yili men turgan joydan sal naroqda bir Povarova degan joy pochalka bor, ana shu yerda har yili bitta ikkita bolalarni urib, haligi o'sha mahalliy aholi urib ham o'ldirib qo'yar edi, keyin bir shunaqa o'shada bitta ikkita har yili chiqib turadi. Xudoga shukr, men birta bu yerda chiqqan yo'q-u, yil mana shu o'sha birga ishlagan, o'zim tanigan, o'zim birga ishlagan shu odam rasa qovildida. Eshitganingiz kabi Rossiyadan uyiga o'ligi qaytgan o'zbekistonlik muhojir yana bittaga ko'paydi. Hozirga qadar Rossiyada millionlab o'zbek muhojirlari orasida bunday o'lim statistikasining rasmiy raqamlari hech kimga ma'lum emas. Ozodlikda mavjud faktlarga qaraganda bunday o'lim holatlari yil sayin oshib bormoqda va siz ham bu ma'lumotlarga aniqlik kiritishni istasangiz, o'z atrofingizda bo'layotgan bu kabi fojialarga oid ma'lumotlarni Ozodlikka jo'natishni unutmang. Bugungi muloqotimizni davom ettirishdan avval kunning muhim yangiliklari mundarijasini yodingizga solib o'taman. O'zbekiston Davlat Bojxona qo'mitasining nufuzli amaldori hibsga olindi. Abu Sahi shirkatining Xitoydan O'zbekistonga yuk tashiydigan kargolari karvoni Qirg'iziston bilan chegara yopib qo'yilgani bois vaqtincha to'xtab qoldi. O'zbekiston O'shga gaz ta'minotini qayta tiklash evaziga Qirg'izistondan So'x anklaviga yo'lak ochib berish va Norin gaz kaskadlari qurilishini to'xtatishni talab qilayotir. Pokiston harbiylarining so'nggi kunlardagi hujumlar natijasida jami 187 nafar jangari o'ldirilgani, ulardan 105 nafarining O'zbekiston Islomiy harakati vakillari ekani aytilmoqda. Tojikistonda Kanadadan qaytgan Tojikiston fuqarosi Aleksandr Sodiqov g'arb davlatlaridan biriga josuslikda ayblanib, hibsga olindi. Ozodlik to'lqinlarida siz. Bugungi muloqotimiz endi ayni kunlarda hovuri oshib borayotgan futbol bo'yicha jahon birinchiligi o'yinlari-yu, bu o'yinlarni kim qay tarzda translyatsiya qilayotganiga oid. O'zbekistonning UzHD telekanali futbol bo'yicha jahon chempionati o'yinlarini Rossiyaning Sport 1 telekanalidan ko'chirib translyatsiya qilayotganlikda gumonlanmoqda. Sport 1 rasmiysining Ozodlik muxbiriga aytishicha, O'zbek telekanali ularning ko'rsatuvlarini ruxsatsiz retranslyatsiya qilayotgani haqida jiddiy ma'lumot yetib kelgan va bu holat jinoiy xarakterga egaligi bois tegishli organlar bu masalani o'rganishga kirishgan. Rossiyadagi Sport 1 telekanalining rasmiy distributori Signal Media kompaniyasi bosh direktori Mikhail Kovalchukning Ozodlik muxbiri bilan suhbatda aytishicha, ularning futbol bo'yicha jahon chempionati o'yinlari translyatsiyasini O'zbekistondagi telekanallar ruxsatsiz ko'chirib bosayotgani haqida ma'lumot bor. У нас есть информация о таких фактах. Любая трансляция вне территории Российской Федерации продукта Спорта 1 уже априори является незаконной. Это является преступлением. Bizda bu borada muayyan xatlar bor, bizda shu kabi holatlar haqida ma'lumot bor. Nafaqat O'zbekiston, hech bir davlat sport telekanalini ruxsatsiz Rossiya tashqarisida ko'rsatish huquqiga ega emas. Agar Rossiya hududidan tashqarida qayerdadir Sport 1 kanali ko'rsatilayotgan bo'lsa, bu jinoyat hisoblanadi. Bu holatda mualliflik va hamkorlik huquqlari buziladi. Rossiya qonunlariga ko'ra bu jinoiy ish hisoblanadi. Biz telekanal sifatida kimnidir ayblay olmaymiz, faqat bu haqda eslatishimiz mumkin. Ayblash bu tegishli idoralar ishi. Ular bu masalani ko'rib chiqishadi. Degan Jonob Kovalchuk O'zbekistondagi aynan qaysi telekanallar Sport 1 ko'rsatuvlarini retranslyatsiya qilayotgani haqidagi ma'lumotlarni ochiqlamadi. O'zbekistondan olingan ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining Sport va UzHD telekanallari Braziliyada bo'layotgan futbol bo'yicha jahon chempionati o'yinlarini namoyish qilmoqda. Toshkentdagi Anvar ismli futbol ishqibozi iddaosiga ko'ra, UzHD telekanali futbol o'yinlarini Rossiya kanallaridan biridan ko'chirib olib beryapti.
UzHD цифровой каналы аркалы көрейапман ойынларына шарқлаушылары орыслар шу Россияның спорт каналыдан алып берілепті дейшті. Телевизорның четіде орысларының каналына үстіге UzHD деген язуыны қойышкен. Деді Тошкентлік Анвар. Айны мазуыны орғанген UzNews-не сайты хам UzHD телеканалы Россияның спорт бір каналдан көчіріп берейаткен ақыдаги иддиалы хабарны елан қылды. Futbol uchrashuvlari paytida Rossiyaning Sport 1 kanali logotipini DAV TV UzHD tamg'asi bilan yopishga urinishadi. Ayni paytda translyatsiyaning o'zi va olib boruvchi diktor Rossiyaniki bo'lib qoladi. Deya yozgan UzNews.net bunga ikkita suratni ham ilova qildi. Ilova qilingan suratlarda Jahon chempionati o'yinlari tasviri bo'lib, suratning tepa qismi o'ng burchagida UzHD logotipini ko'rish mumkin. Ozodlik muxbiri UzHD telekanali rahbariyatidan bu yuzadan biror ma'lumot olishga muvaffaq bo'lmadi. UzMTRKning sport telekanali mulozimining o'zini tanishtirmagan holda aytishicha, ular Osiyo va Tinch okeani teleeshituvchilar uyushmasi bilan kelishuv asosida Jahon chempionati o'yinlarini olib ko'rsatmoqda. Sport telekanalida namoyish qilinayotgan Jahon chempionatining o'yinlari o'zbek tilida sharhlanmoqda. Dunyoning 32 ta milliy terma jamoasi o'rtasida Jahon Kubogi uchun futbol musobaqasi 12 iyun kuni boshlanib, bir oy davom etadi. Jahon chempionatining 64 ta o'yini translyatsiyasi uchun O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasidan 1 million AQSh dollari atrofida haq so'ralgani haqida xabar qilingandi. MTRK rahbariyatining Osiyo va Tinch okean teleradio eshituvchilar uyushmasi bilan bu borada aslida qanchaga kelishgani noma'lum. Toshkentdan olingan ma'lumotlarga ko'ra, Jahon chempionati o'yinlari translyatsiya qilinayotgan payt kabel televideniyalari Rossiya, Rossiya 2, Sport 1, Sport 1 HD kanallarini o'chirib qo'yapti. Bo'yicha Braziliyada o'tayotgan birinchilik futbol birinchiligini garchi O'zbekiston Braziliyaga qadar yeta olmagan bo'lsa-da o'zbekistonliklar ham katta qiziqish bilan ko'rishmoqda. Bu demak o'yinlarni siz aynan qaysi telekanalda ko'ryapsiz, qanday ko'ryapsiz, umuman ko'rish imkoningiz bormi? O'zbekistondagi elektr taqchilligi yonilg'i taqchilligini inobatga oladigan bo'lsak, bu haqda ham ozodlikka munosabat va fikr ma'lumot yo'llashni unutmang. Muloqotimiz endi O'zbekiston tashqarisida yurgan boshqa bir guruh o'zbekistonliklar hayotiga daxldor yangilikka ko'chadi. Shimoliy Vaziristonda qurshovga olingan O'zbekiston Islomiy harakatining 100 jangarisi o'ldirilgani aytilmoqda. Pokiston maxsus xizmatlari 16-iyun oqshomiga qadar Shimoliy Vaziriston mintaqasidagi havo hujumlarida aynan shuncha nafar o'zbek jangarisining o'ldirilganini iddao qilmoqda. Rasmiy ma'lumotga ko'ra, O'zbekiston Islomiy harakati jangarilari mintaqada qopqonda qolgan. Ularning Afg'onistonga olib boruvchi chegara yo'laklarining aksariyati AQSh harbiylari tomonidan to'sib qo'yilgan. Pokiston harbiy samolyotlari Shimoliy Vaziriston mintaqasidagi O'zbekiston Islomiy harakatiga tegishli qurilgan manzillarni havodan o'qqa tutishni davom ettirmoqda. Harbiylar 15-16 iyun kungi hujumlar natijasida jami 187 jangari o'ldirilganini ma'lum qildi. Bulardan 105 nafari O'zbekiston Islomiy harakatining a'zolari ekani aytilmoqda. Pokiston bosh vaziri Navoz Sharif 16 iyun kuni Afg'oniston prezidenti Hamid Karzayga qo'ng'iroq qilib, harbiylar amaliyoti davom etarkan, jangari guruhlarning chegaradan kesib o'tishini to'xtatishda yordam so'radi. AQShning Afg'onistondagi bosh qo'mondoni general Joseph Dunford, Amerika harbiylari Afg'oniston-Pokiston chegarasidagi nazoratni kuchaytirgani va umumiyatla jangarilarning chegarani kesib o'tishiga oid holatlar kuzatilmayotganini aytdi. Shimoliy Vaziriston mintaqasi Afg'onistondagi NATO bazalariga hujum uyushtirayotgan jangarilar boshpanasi hisoblanadi. Shu paytga qadar ikki qo'shni davlat bu terror guruhlariga qarshi yetarli chora ko'rmaganlikda bir-birini ayblab keladi. Ammo Karachi aeroportiga hujum uyushtirilgandan so'ng Pokiston harbiylari bu mintaqadagi jangari guruhlarga qarshi qaqshatqich amaliyotlarni boshladi. 10-iyun kungi hujum chog'ida 38 kishi o'lgan.
Shuningdek, O'zbekiston islomiy harakati a'zolari ekani aytilgan 10 jangar ham o'ldirilgan. Oradan 2 kun o'tib, qurollangan jangarlar yana ayni aeroportga kirish va aeroportni qo'riqlayotgan xavfsizlik kuchlarini o'qqa tutish, hatto sog'omon qochishga ham muvaffaq bo'ldi. Ana shu hujumlardan so'ng Pokiston xavfsizlik kuchlari 15-iyun kuni ertalabdan Shimoliy Vaziristonda jangarilarning kamida 8 jamlog'iga havodan zarba berdi va natijada 100 dan ziyod jangari o'ldirildi. Zarbalar nishoni asosan O'zbekiston islomiy harakatining bazalari bo'lmoqda. Yakshanba kuni o'tkazilgan amaliyot chog'ida pokistonlik harbiylar iddaosiga ko'ra Karachidagi aeroportga hujumtirilgan va 5 soatdan ziyodroq davom etgan hujum tashkilotchilaridan biri Abu Abdulrahmon Al-Maoni ham o'ldirilgan. Pokiston mudofaa vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, bu amaliyotlar ayni hududda o'zbek jangarilari va boshqa qurolli guruhlar borligi tasdiqlangandan keyin boshlangan. Bunga qadar pokistonlik toliblar va O'zbekiston islomiy harakati o'zbek jangarilari Karachi aeroportiga qilingan hujumda ishtirok etgani haqida bayonot tarqatdilar. O'zbekiston islomiy harakati e'lon qilgan bayonotda iddao qilinishicha, Karachi aeroportiga hujum uyushtirgan 10 mujohid 6 soat davomida aeroportdagi Pokiston harbiylari va AQSh josuslik xizmatlariga tegishli samolyotlarining katta qismini vayron qilgan. Va bu hujumning Pokiston armiyasi 21 may kuni Vaziristondagi jangarilar bazasiga uyushtirgan harbiy amaliyotlar uchun qasos ekani ta'kidlandi. Namanganlik Tohir Yo'ldosh va Juma Namangoniy tomonidan tashkil topgan O'zbekiston islomiy harakati Al-Qoida terror tashkilotiga aloqador guruh sifatida xalqaro terrorchi tashkilotlar ro'yxatiga kiritilgan. 2013 yilda Pokistonning Kvetta va Kuram mintaqalaridagi hujumlar uchun ham mas'uliyatni o'z zimmasiga olgan O'zbekiston islomiy harakati o'zining shu kundagi hadafi Afg'oniston xavfsizlik kuchlari va Pokiston armiyasi ekanini e'lon qilgan. Ozodlikning mintaqadagi muxbirlariga ko'ra, Shimoliy Vaziriston mintaqasida harbiy amaliyotlar boshlangandan buyon 50 mingga yaqin odam uylarini tashlab chiqqan. Ularning 10 mingi Afg'onistonning Xost viloyatidagi qochqinlar lagerida jon saqlamoqda. Ozodlik to'lqinlarida siz 90-yillarda O'zbekiston hukumatiga qarshi qurolli kurash iddaosi bilan maydonga chiqib, asosiy boshpanasi sifatida Afg'oniston, so'ngra Pokistonni tanlagan O'zbekiston islomiy harakati bir tomondan Amerika harbiylari, ikkinchi tomondan Pokiston armiyasining jiddiy qurshovida qoldi va Pokiston armiyasi tarqatgan eng so'nggi xabarga qaraganda, harakatning 105 jangarisi keyingi 24 soat ichida amalga oshirilgan harbiy amaliyotlar havo hujumlari natijasida yo'q qilingan. Ozodlik to'lqinlarida muloqotimiz endi Toshkentning o'z qo'shnilari bilan munosabatlarini aks ettiruvchi navbatdagi lavha bilan davom etadi. O'zbekiston O'shga gaz ta'minotini qayta tiklash evaziga Qirg'izistondan So'x anklaviga yo'lak ochib berish va Norin gaz kaskadlari qurilishini to'xtatishni talab qilayotir. Qirg'iz matbuoti Qirg'iziston hukumatidagi ismi sir tutilayotgan ishonchli manbaga ishorat bergan holda ana shunday ma'lumot tarqatdi. O'zbekiston O'shga gaz berishni to'xtatganiga bugun 62 kun bo'ldi. Gaz ta'minotini tiklash borasidagi muzokaralar urinishi esa Bishkek rasmiylari ta'biricha Toshkent tomonidan e'tiborsiz qoldirilmoqda. Qirg'iz matbuotida hukumatdagi ishonchli manbaga ishorat berilgan holda O'zbekiston O'shga gaz ta'minotini qayta tiklash evaziga Qirg'izistondan So'x anklaviga yo'lak ochib berishni va Norin gaz kaskadlari qurilishini to'xtatishni talab qilayotir degan ma'lumot paydo bo'ldi. Nomi sir tutilgan hukumat rasmiysining matbuotga bildirishicha 2013 yilda Toshkentda chegara, gaz va suv masalalarida umumlashtirilgan tarzda muzokaralar o'tkazish bo'yicha protokol imzolangan. Toshkent rasmiylari mana shu protokolga asoslangan holda Bishkekka o'z talabini bildirgan. Qirg'iziston hukumati qoshidagi chegaralarni aniqlash va hududiy rivojlantirish bo'limi boshlig'i Qurbonbay Iskandirov qirg'iz matbuotida paydo bo'lgan bunday xabarda jon bor ekanini aytadi. Bu delimitatsiya degan o'zi boshqa vopros bo'lishi kerak. Ana ikki o'lkaning o'rtasida yana xo'jayinlik vaproslar boshqa bo'lishi kerak. Ana MPK degan bor. Chegarani aniqlash masalasi iqtisodiy masalalardan alohida muhokama qilinishi kerak. O'tgan yili To'qon Mamitov bosh vazir o'rinbosari lavozimida ishlagan paytida Toshkent bilan chegara masalasini iqtisodiy masalalar bilan umumlashtirgan holda muhokama qilishga kelishib olingan edi. Hozir bu kelishuvdan bosh tortib, chegara masalasi alohida o'rganilishi kerak degan pozitsiya
turibmiz. O'zbekiston So'x anklaviga yo'lak so'rayotgani bor gap. Biz bunga rozi bo'lmasligimizni aytganmiz, chunki So'x anklaviga yo'lak bersak, Qirg'izistondagi Botken viloyatining yarmidan ko'prog'i anklavga aylanib qoladi, dedi Qurbanbay Iskandarov. O'zbekistonning So'x tumani Qirg'iziston ichkarisida joylashgan. U O'zbekiston uchun eksklav, Qirg'iziston uchun esa anklav hisoblanadi. Farg'ona viloyatiga qarashli So'x tumanida 60 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi. So'xliklar Farg'onaga borib kelish uchun Qirg'iziston hududi orqali kamida 200 km yo'lni bosib o'tishlari kerak. Agar Qirg'iziston So'xga yo'lak beradigan bo'lsa, u holda Farg'ona So'x o'rtasidagi masofa 15-20 km bo'lib qoladi. Hukumatdagi ishonchli manbaga ishora berilib tarqatilgan xabarda O'zbekistonning ikkinchi talabi Norin gaz kaskadlari qurilishini to'xtatish ekani aytiladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putinning 2012 yil 20 sentyabrda Bishkekka qilgan rasmiy safari chog'ida Qamborota 1 va Norin gaz kaskadlari qurilishi yuzasidan ikki tomonlama shartnoma imzolangan edi. Qiymati qariyb 2,5 milliard dollarga teng bo'lgan bu loyihalarni Rossiya tomoni to'laligicha moliyalashtirishni o'z zimmasiga olgan. Norin gaz kaskadlari qurilishi 2013 yildan boshlanishi rejalashtirilgan edi. Hukumatdagi ishonchli manbaga ishorat berilib tarqatilgan xabarda Bishkek rasmiylari O'zbekistonning bu talablarini bajarishdan bosh tortgani aytiladi. Qirg'iziston prezidenti Almazbek Atambayev esa O'xshni mustaqil tarzda gaz bilan ta'minlash masalasida ko'rsatma bergan. Prezident Atambayev bu xarajatlarning bir bo'lagin o'lkaning tushdigunda yaratilish gazni qo'llovchilarni suyut. Prezident Atambayev Qirg'izistonga berilayotgan moliyaviy yordamning bir qismini O'xshga suyultirilgan gaz yetkazib berishga ajratish shartligini bildirdi. O'tgan haftaning oxirida Atambayev Rossiya hukumati rahbari Medvedev bilan telefon orqali suhbatlashib, O'shga moliyaviy yordam ko'rsatish masalasini muhokama qilgan edi, dedi Qirg'iziston prezidenti ma'muriyatining axborot siyosati bo'limi rahbari Almaz Usenov. Rasmiy ma'lumotlarga qaraganda, O'shga suyultirilgan gaz yetkazib berish masalasi va bu gazning narxi qancha bo'lishi hukumat tomonidan o'rganilmoqda. Biroq mutaxassislar suyultirilgan gazni O'shga yetkazib berish juda qimmatga tushishini aytmoqda. Elmurod, Ozodlik radiosi, Bishkek. Bermas qizning qalini og'ir degan o'zbek naqliga muvofiq O'zbekiston O'shga tabiiy gaz yetkazib berish uchun talab qilayotgan shartlar Bishkek tomonidan bajarib bo'lmas deya baholanmoqda. Demak, gaz ta'minotini qayta tiklash uchun Toshkent Qirg'iz matbuoti iddaosicha So'x anklaviga yo'lak ochib berish va Norin gaz kaskadlari qurilishini to'xtatishni talab qilmoqda. Ozodlik to'lqinlaridasiz. Ozod navigator sizni sayohatga chorlaydi. Ozod navigator ularning hayot tarzi haqidagi dasturdir. Ozod navigator ularda qanday degan savol javobini siz bilan izlaydi. Chet elda ko'rganingizni Ozod navigator orqali hikoya qiling. Ozod navigator chet elni gapirib, O'zbekistonni tushunmoqchi. Ozod navigator bilan Ozod Skype va Ozodlik onlayn Skype manzillari orqali bog'laning. Ozod navigator bilan sayohatga marhamat. Eslatib o'taman, Ozod navigator jonli interaktiv muloqotining navbatdagi yangi soni chorshanba Toshkent vaqti bilan oqshomgi 7:05 da, ya'ni 19:05 da boshlanib 8 ga qadar davom etadi. Muhokama mavzui: siz yashaydigan mamlakatda jamoat transporti faoliyati qanday yo'lga qo'yilgan, qancha turadi degan savollar. Marhamat, Ozod Skype, Ozod ovoz va Ozodlik onlayn Skype manzillari orqali chorshanba Toshkent vaqti bilan 7dan 8 ga qadar bu borada fikr bildiring. Muloqotimiz xalqaro maydonda jiddiy e'tiborga molik deb topilayotgan voqealardan biri Iroqdagi so'nggi jarayonlarga buriladi. Iroq va Shom Islom davlati jangarilari Iroqning yirik shaharlarini birin ketin egallab olayotgan bir paytda Iroq bosh vaziri Nuri al-Maliki shia jangarilarini mamlakat armiyasi safiga qo'shilishga da'vat qildi. Hozirdan shialarning mintaqadagi qurollangan minglab askari Iroq armiyasi safiga kirayotgani aytilmoqda. Mosul va Tikrit shaharlarini nazoratiga olgan Iroq va Shom Islom davlati jangarilari 17-iyun kuni Baquba va Talafar shaharlarning kattagina qismini ham o'z qo'liga olishga muvaffaq bo'ldi.
Iroq bosh vaziri Nuri al-Maliki mintaqadagi shiyalarni sunniy jangari guruhlarga qarshi armiya safida kurashishga chorladi. Bag'dodda ko'ngillilar yig'layotgan markazlarda hozirdanoq askarlikka yozilishga shay turgan shiya yigitlari soni ortmoqda. Ayni paytda mamlakat shimolidagi Samara shahrida hukumat askarlari safida shiya jangarilari ham kurashayotgani haqida norasmiy ma'lumotlar bor. 17 iyun kungi xabarlarga ko'ra Bag'dod tomon harakatlanayotgan Iroq va Shom Islom davlati guruhi jangarilari poytaxtdan 60 km narida bo'lgan Baku Kuba shahrining yarmini egallab olgan. Ayni paytda Bag'doddan 420 km shimol-g'arbda joylashgan Talafar shahrining ham kattagina qismi jangarilar nazoratiga o'tgani aytilmoqda. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, so'nggi kecha kunduzdagi jang harakatlarida aholi vakillari va harbiylardan yana o'nlab jon boy berilgan. Iroq va Shom Islom davlati jangarilari hozir Iroqdagi ikkinchi yirik shahar Mosul va Bag'dod shimolidagi Tikrit shahrini to'liq o'z nazoratiga olgan. 16 iyun kuni ushbu guruh jangarilari Tikrit shahrida 1700 nafar shiya askarini qatlom qilganini iddao qilib, qatl qilingani aytilgan askarlar jasadi aks etgan rasmlarni internetda e'lon qildi. Iroq armiyasi matbuot vakili Qosim al-Mussaviy bu rasmlarning haqiqiy ekanini tasdiqladi. Uning aytishicha, rasmlar tahlil qilingach, armiyaga yangi yollangan askarlarning kamida 170 nafari o'ldirilgani xulosa qilingan. AQSh davlat departamenti bu hodisani dahshatli qotillik deya qoraladi. BMTning Iroqdagi vakili Nikolay Mladenov mamlakatdagi hayotni izdan chiqarayotgan bu terror xuruji mintaqa uchun ham jiddiy tahdid ekanini ogohlantirmoqda. BMT bosh kotibi Ban Ki-mun esa shiyalarni jangga chorlayotgan Iroq bosh vazirini terror xuruji ortidan boshlanib ketgan mazhablar aro urushni to'xtatishga chaqirdi. Qo'shma Shtatlar prezidenti Barak Obama amerikalik xodimlar va AQShning Bag'doddagi elchixonasi xavfsizligini ta'minlash uchun Iroqqa 275 nafargacha harbiy yuborilishi haqida Kongressga xabarnoma yo'lladi. Oq uy bayonotida amerikalik harbiylar Iroqqa Bag'dod rahbarlari ruxsati bilan kiritilishi ta'kidlandi. AQSh qonunchiligiga binoan Kongress ruxsati bilan Iroqqa kiritilgan taqdirda Amerika harbiylari 60 kundan ortiq bu davlatda qoldirilmasligi lozim. 60 kunlik muddat bitgach, harbiylarni olib chiqish uchun yana 30 kun muhlat belgilangan. Shuningdek, AQSh harbiylari Iroqdagi vaziyat bo'yicha Eron rahbariyati bilan ham maslahatlashuvlar bo'lib o'tganini tasdiqladi. AQSh davlat departamenti rasmiysi Jen Psaki bu muzokaradan maqsad Tehron rasmiylarini Iroqdagi terrorga qarshi urushning mazhablar aro urushga aylanmasligi uchun o'z hissasini qo'shishga undash bo'lganini ta'kidladi. Ammo Iroqdagi sunniy jangarilarga qarshi AQSh va Eron harbiylari o'rtasida hamkorlik borligiga oid mustaqil matbuot xabarlarini Oq uy rasmiysi qat'iyan inkor qildi. We're open to talking to Iran about the situation in Iraq just as we're talking to Biz Iron va Iroqdagi vaziyatni barqarorlashtirishga oid so'zlashuvlarga tayyormiz va bu so'zlashuvlar Iroqqa qo'shni barcha davlatlar bilan davom etayotgan so'zlashuvlardan farqli emas dedi jumladan Jen Psaki. Iroqdagi jang harakatlari tobora shiya va sunniy mazhablarga oid jangari guruhlar o'rtasidagi kurashga aylanib borayotgani bu mazhablar aro urushning Iroq chegaralaridan oshib mintaqa davlatlarga yoyilishidan jiddiy xavotir uyg'otmoqda. Ozodlik to'lqinlarida siz bugungi muloqotimizni endi Ozod Nazar ruknining yangi suhbati yakunlaydi. Koreya Respublikasi Janubiy Koreya prezidenti Pak Kin Xe 16 iyun kuni ilk davlat tashrifi bilan O'zbekistonga safar qildi. Mehmonni Toshkent xalqaro aeroportida prezident Karimovning o'zi kutib oldi. Rasmiy xabarlarga ko'ra, oliy darajadagi uchrashuv va muzokaralar chog'ida O'zbekiston va Janubiy Koreya o'rtasidagi ko'p qirra hamkorlikning bugungi holati hamda uni yanada kengaytirishning uzoq istiqbolga mo'ljallangan ustuvor yo'nalishlari muhokama qilingan. O'zbekiston va Koreya o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikning bugungi holati qanday va uni yanada kengaytirishning uzoq istiqbolga mo'ljallangan ustuvor yo'nalishlari nimalardan iborat? Shuningdek, Janubiy Koreya prezidentining O'zbekistonga tashrifi oddiy o'zbekka nima beradi? Bu savollarni Ozod Nazarning bugungi mehmoni o'zbekistonlik siyosatshunos Muqimjon Qirg'izboyevga hamkasbim Sarvar Usmon berdi. Keyingi paytlarda juda katta haligi mablag'lar O'zbekistonga qo'yila boshladi. Masalan, ekspertlarning fikricha 2012-13 yillarda shu Janubiy Koreyani investitsiyaviy masalalarga qo'yayotgan mablag'lari 6 milliard dollardan oshib ketgan degan so'zlar aytilyapti. Yana undan tashqari har o'rtalik savdolar natijasida o'rtadagi savdo obroti 2.1 milliarddan oshib ketganligi to'g'risida gapirilyapti. Hozirgi paytga kelib, shu Koreyani mablag'lari kirgan 420 dan ortiq korxonalar faoliyat ko'rsatyapti. Mana shulardan 70tasi 100% Koreya Respublikasining mablag'lari hisobiga ishlayotgan
qariyani tomonlari sizlanadi. Domla, mana raqamlarni aytyapsiz, juda ta'sir qiladigan raqamlar. Shu O'zbekiston Janubiy Koreya munosabatlari favqulodda yaxshi. Bunga balki o'zbekistonliklar suyunish kerakdir, suyunadigan bo'lsa nimasiga suyunish kerak va umuman shu favqulodda yaxshilikni boisi nimada? Bunday olib qaraganda, bu sharq mamlakati hisoblanadi. Masalan, Xitoy, Singapur, Hindiston, Janubiy Koreyaga o'xshagan mamlakatlar o'sha o'zini sharqligi bilan o'sha konfutsiyistlik bo'ladimi, buddaviylik bo'ladimi, o'sha qandaydir shu sharqona xislatlari bilan O'zbekistonga o'xshab ketadigan yer ham bo'ladi bu birinchidan. Ikkinchidan shu mamlakatlarda bo'lgan istiqomat, davlatning bosh ustunlik roli, keyin qisqa muddatlardagi rivojlanish, keyin shia mollarga dunyo bo'ylab raqobat bardoshligi, keyin aytaylik Koreyani rivojlangan mamlakatlar qatoriga kirganda shu O'zbekiston xalqida shu mamlakat bilan hamdardlik qilishga umid uyg'otadi va shu o'zimizni mamlakatimizni rivojlanishda shu mamlakatdan bo'layotgan qo'shnichilik munosabatlarida yanada ijobiy rivojlanishi mumkin degan qarashlar ko'pchilik aholida mavjud deb o'ylayman. Ikki mamlakat o'rtasidagi savdo iqtisodiy aloqalarni muayyan bir raqamlarda aytdingiz, lekin oddiy tinglovchi uchun bu juda mavhum. Qancha raqam qanchalik katta, qanchalik konkret bo'lmasin, lekin baribir oddiy tinglovchi uchun bu mavhum narsa. Oddiy tinglovchimiz nima ustiga xursand bo'lish kerak shu Toshkent bilan Seul o'rtasidagi munosabatlarni yaxshiligiga? Albatta, oddiy bir aholi, oddiy bir O'zbekiston fuqarosi uchun nihoyatda qiziqarli va manfaatli bo'lgan tomonlari bor. Masalan, aytaylik, o'sha Ustyurtda gaz ximiyaviy kompleksi ochilishiga har ikki mamlakat 3.9 milliard dollar atrofidagi katta kapital qo'yyapti bu qurilishga va bu qurilish MDH mamlakatlaridagi eng katta, hali bu MDH mamlakatlarida qurilmagan juda ham katta loyiha hisoblanadi. Juda ko'plab avtomobillar ishlab chiqarayotgan O'zbekiston mamlakati uchun bu juda ham muhim, chunki gaz kondensatidan avtomobillar uchun yonilg'i olish masalasi hal bo'ladi. O'zbekistonda gaz ko'p ishlab chiqariladi, lekin neft kamroq, ana shu o'rtadagi nomutanosiblikka barham beradi. Juda ko'p ishchi o'rinlari ochiladi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, oddiy aholi uchun aytaylik, o'sha Navoiy, Jizzax, Angren kabi shaharlarni industrial zonaga aylantirishda Koreya Respublikasi katta preferensiyalar ajratyapti. Bu yerda bu industrial zonaga aylanishi bilan bir necha minglab, kerak bo'lsa 100 minglab yangi ish o'rinlari yaratiladi. Bu O'zbekistonning iqtisodiyotini va ish bilan bandligini ko'tarishda muhim o'rin tutadi deb hisoblayman. Domla, bilasiz, o'zbek koreys madaniy aloqalari ham rivojlangan deyish mumkin. Mana bir necha yillardan beri O'zbekiston televideniyasida koreys seriallari namoyish qilinadi va bu seriallar o'zbeklarni bir estetik didlariga ham bir o'z ta'sirini o'tkazyapti va umuman Koreyaga qiziqish kuchaygan. Bu albatta mehnat migratsiyasi ham bilan ham bog'liq, lekin Koreyaga turmushga chiqishga qiziqadigan qizlar ham ko'paygani bilinib turibdi-da. Alohida bir Koreyadan kuyov topib beradigan agentliklar bor ekan O'zbekistonda. Bu yo'nalishdagi masalalarga nima degan bo'lardingiz? Ikkinchi jahon urushi davrida juda ham ko'plab koreyslar O'zbekistonga ko'chib keltirilgan. Shu davr ichida ular o'sha qishloq xo'jalik mehnatida nihoyatda mehnatkashlik bilan ajralib turgan, ayniqsa sholikorlik, sabzavot yetishtirishda nihoyatda bir tadbirkor ekanligini ko'rsatgan va o'zbek madaniyati bilan koreys madaniyatini o'rtasida yaqin aloqalar paydo bo'lgan. Hozirgi kunda Janubiy Koreya bilan bo'layotgan madaniy aloqalarda o'sha ikkinchi jahon urush paytida kelgan koreyslar bilan bo'layotgan munosabatlarda o'zbek xalqida shakllangan fikr muhim rol o'ynayapti. Bu birinchidan. Ikkinchidan, Koreyada amalga oshirilgan islohotlarda davlatning bosh islohotchiligi roli bilan qattiq qo'llik bilan islohotlar amalga oshirilib, iqtisodiyot asoslari yaratilgandan keyin demokratiya berib borilyapti va shu tariqa Koreya rivojlangan mamlakatlar qatoriga o'tdi. Mana shu jihatlari o'zbek xalqiga yoqyapti va bizni mamlakatimizdagi islohotlarga ham o'xshab ketadi shu tomonlari. Bu birinchidan. Ikkinchidan, o'sha bu tanishtiradigan uylanishlikni tanishtiradigan argentinlar albatta bu tengi mamlakatlarni hammasida bor, Yevropa bilan bo'layotgan aloqalarda ham internet saytlarda ham ko'plab uchraydi. Keyin bu o'ylaymanki, bu o'sha
sivilizasyonu rivojlanish darajasida uchraydigan hodisa deb hisoblayman. Bugungi ozod nazarning mehmoni o'zbekistonlik siyosatshunos Muqimjon Qirg'izboyev bo'ldi. Bugungi suhbatda Janubiy Koreya prezidentining Toshkentga qilgan rasmiy tashrifi munosabati bilan ko'tarilgan ayrim savollar muhokama etildi. Shu yerda ozodlik to'lqinlaridagi yana bir muloqotimiz o'z nihoyasiga yetdi. Suhbatimiz endi boshqa to'lqinga ko'chadi. Demak, suhbatimiz davomini tinglash uchun to'lqinlarimizni tark etmang. Ozodlik yangi kundan darak.